Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi laboratoriya mavzuyimiz sintetik xlorid, evoderod xlorid olish va sintetik xlorid kislotani sanoat miqyosida va laboratoriya sharoitida olish usullari hisoblanadi. Xo'p, ularni keyin aytaman. Reja quyidagilardan iborat. Reja, birinchisi, vodorod, xlorid va xlorid kislotasi haqida umumiy tushuncha berish. Ikkinchisi, sanoat miqyosida olish usuli. Uchinchisi, laboratoriyada olish usuli. To'rtinchisi, xulosa berish bo'ladi. Xo'p, mana reja bo'yicha ketadigan bo'lsak, vodorod, xlorid va xlorid kislotasi haqida umumiy tushuncha berib o'tmoqchiman. Vodorod o'zi xlorid kislotasi olish uchun birinchi navbatda vodorod xlorid gazini olish kerak. Va uni suvga yuttirsak, xlorid kislotasi hosil bo'ladi. Vodorod xlorid bilasizlar, o'tkir hidli rangsiz gaz. Zaharli. Inson u bilan nafas olganda nafas yo'llarini yallig'lantirib qo'yadi va organizmga kislorodni o'tkazmay qo'yadi. Bu juda o'ta xavfli bo'lib, agar insonga tezgina birinchi yordam ko'rsatilmasa, uni o'limga ham olib kelish mumkin. Vodorod xlorid gazi -85 gradusda qaynaydi. Suvda yaxshi eriydi. Xo'p. Aytaylik, bir hajm suvda 20 gradus xona haroratida, 20 gradus gradusda, demak 400-450 hajm vodorod xlorid gazi eriydi. Endi xlorid kislotasiga keladigan bo'lsak, xlorid kislotasi rangsiz yoki och sarg'ish rangli tiniq suyuqlik. U bir negizli kuchli kislota. Chunki u barcha kislotalarning xossalarini namoyon qiladi. Barcha kislotalar kabi o'zini xossalariga ega bo'ladi, ya'ni kislotali xossani namoyon qiladi. Xlorid kislotasi sanoatimizning ko'pgina tarmoqlarida aytaylik, ko'pgina tarmoqlar juda qimmatbaho xomashyo hisoblanadi. Undan juda ko'p mahsulotlarda foydalanish mumkin. Masalan, shulardan ba'zilarini keltirib o'taman. Xlorid kislotasi mana bug' qozonlaridagi cho'kindilarni tozalashda, neftni qazib olishda, keyin mana oltin, platina, kumushni gidrometallurgiyasida, ya'ni gidrometallurgiya usuli bilan oltin, platina va kumush olishda, gazlamalarni oqartirishda, bo'yashda, bo'yoqlar olishda, undan tashqari sirka kislotasi va plastmassalar hamda ko'pgina mahsulotlar olishda qimmatbaho xomashyo hisoblanadi va shu mahsulotlar olinadi. Endi agar xlorid kislotasining tarixiga keladigan bo'lsak, xlorid kislotasi 15-asrning oxirida alkimiyogarlarni bilasizlar, ular 7-asrdan 16-asrgacha mana cherkovlarda bekinib olib, ya'ni hayot manbai, eliksirni qidirgan kimyogarlar. Lekin ular shu ish mobaynilarida juda ham kimyo fanini rivojlanishiga katta hissa qo'shishgan. Ular eliksir qidirib, ifloslangan xlorid kislotasini olishgan hisoblanadi. Mana masalan, achchiq tosh, osh tuzi va mis kuporasini aralashtirib qizdirilganda xlorid kislotasi olishgan va uni nordon spirt deb atashgan. Nordon spirt. Nordon tamga ega bo'lganligi uchun u nordon spirt deb atalgan. Endi eng asosan 1658-yilda nemis olimi Glauber xlorid kislotasi olishni yangi usulini kashf etdi. U osh tuziga 500-550 gradusda konsentrlangan nitrat kislotasini ta'sir ettirib olgan va unda vodorod xlorid chiqqan, vodorod xloridni suvga yuttirib, xlorid kislotasi olish texnologiyasini kashf etgan olim bo'ladi. Endi mana sanoatimizda 3 xil usulda olinadi xlorid kislotasi. Birinchisi sulfat usuli hisoblanadi. Sulfat usulida hozir mana bu Glauber usuli bilan olinadi, ya'ni osh tuzini konsentrlangan xlorid kislotasiga ta'sir ettirib 500-550 gradusda qizdirib olinadi. Ikkinchisi osh tuzini elektroliz qilinganda 3 xil mahsulot chiqadi-yu, natriy OH, aytaylik xlor va vodorod chiqadi. Ana shu xlor va vodorodni bevosita ta'sir ettirib, demak, vodorod xlorid gazi olish texnologiyasi ikkinchi usul hisoblanadi. Uchinchi usuli uglevodorodlarni xlorlash usuli. Mana masalan aytaylik, RH-ni xlorlash paytida, demak, chiqadi
xlor plus H xlor. Mana bu dastlab vodorod xlorid gazi chiqayotganda buni chiqindi sifatida chiqarib yuborish ekan dastlab. Keyinchalik bu metod juda istiqbolli metod hisoblanganligi uchun keyinchalik mana bu rivojlanib takomillashib bordi-da, uning natijasida vodorod xloridning gazi ham juda ham oshib ketdi. Va hozirgi paytda mana shu vodorod xloridni yig'ib, demak, xlorid kislota olish texnologiyasi hozirgi kunda eng istiqbolli nima texnologiya usullaridan biri hisoblanadi. Endi oladigan bo'lsa, sanoatda sulfat usuli hozir foydalanilmaydi. Sanoatda ikkinchi usuldan, ya'ni elektrolizda osh tuzidan elektroliz qilishda hosil bo'lgan xlor bilan vodorodni bevosita biriktirib, vodorod xlorid olish texnologiyasi mavjud. Mana shundan foydalaniladi hozir sanoatda. Mana bu yerda aytaylik, texnal sxemasi, ya'ni texnologiya sxemasi keltirilgan. Mana bu kontakt pechi, kontakt pechining ichki qismi po'latdan yasalgan bo'ladi va gaz o'tkazish nayi ham po'latdan yasalgan bo'ladi. Tegida garelka o'rnatilgan. Garelka ikkita diametrli naychadan iborat. Kattasini ichiga kichkina diametr o'rnatiladi. Kichkina diametrdan xlor gazi kiritiladi, tashqi diametrdan, ya'ni katta diametrdan vodorod gazi kiritiladi. Endi vodorod xloridning ifloslanishini oldini olish uchun 5% ortiqcha vodorod kiritiladi bu yerga. Va chiqqan joyida ikkita gazdan chiqib chiqqan joyida vodorod xlorda yonib juda katta nima beradi? Temperatura, harorat beradi. Buni harorati 92.010 kilojoul molni tashkil etadi. Juda katta harorat hisoblanadi. Alangasini harorati 2400 gradus selsiyni tashkil etadi. Va bu vodorod xlorid nima uchun man aytdim? Mana bu yerda po'lat nay o'tkazgich bor. Po'lat nay o'tkazgich katta haroratga chidagani uchun, demak, po'lat nay o'tkazgichdan mana bu kontakt apparat, ya'ni absorber deyiladi. Xo'p, absorberni ostki qismidan kiritiladi. Yuqoridan suv purkaladi. Ostki qismidan mana bu yerda 200-250 gradusgacha sovib keladi. Mana bu katta harorat. Keyin bu yerga kelganda tegida 70 gradus harorat bo'ladi. Mana shu 70 gradus haroratda yana ham sovib, demak, pastdan yuqori bosim ostida tezlikda, demak, vodorod xlorid yuboriladi, tepadan katta bosim ostida suv yuboriladi. Ikkalasi qo'shilib, demak, xlorid kislota hosil bo'ladi. Xlorid kislotaning ostki qismidan 31% xlorid kislota ajratib olinadi. Keyin bu yerda yutilmay qolgani bo'lishi ham mumkin. Yutilmay qolgan vodorod xlorid esa mana bu oddiy nay o'tkazgich orqali sanitar absorberga keladi. Bu sanitar absorberda yana ham absorberlanib, demak, 1%gacha xlorid kislota hosil bo'ladi. Mana bu qisqacha texnologiyasidan iborat bo'ladi. Endi buni hosil bo'lgan xlorid kislota konsentrlangan 28-31% bo'ladi. O'zi aslida sotuvga chiqariladigani 37% ni tashkil qiladi. Agar vodorod xloridni 40 gradusgacha oborsak, konsentrlanganlik u havoda portlab vodorod bilan xlorga parchalanib ketadi. Shuning uchun eng yuqori konsentratsiyasi 37% ni tashkil qiladi. Xo'p, endi buni xohlagancha bularni keyin po'lat balonlarda tashiladi yoki vodorod xloridni suyultiriladi. Ya'ni sovutgichlarga yuboriladi. Sovutgichlarda yuborilgandan keyin yana ham sovutish uchun, quritish uchun sulfat kislota solingan tug'arib turiladigan minoraga boriladi. Undan o'tgandan keyin 100 atmosfera bosim ostida va bir paytning o'zida sovuq suvda sovutiladi. Va u ham balon nima po'lat balonlarda tashiladi va nima saqlanadi. Va nima sotuvchi, ya'ni xaridorga yetkazilib beriladi. Bu sanoat miqyosida olinishi endi olinish usuli. Demak, aytdik sizlarga, sanoatda faqat hali boyagi mana shu xlor bilan vodorodni bevosita biriktirib olinar ekan. Endi laboratoriya sharoitida esa biz sulfat usulidan foydalanamiz. Ya'ni sulfat usuli qanday bo'ladi?
Masalan, osh tuziga, natriy xlorga konsentrlangan sulfat kislotasi ta'sir etadi. Mana bu konsentrlangan bo'ladi. Natriy H2SO4 dastlab nordan tuz hosil bo'ladi. H xlor. Nordan tuz hosil bo'ladi. Qaranglar, buni hozir ko'rsatib beraman. Keyin buni qizdirish kerak. Qizdirganimizda nordan tuz o'rta tuzga aylanadi. Natriy K2 plus H xlor. Endi buni tenglab qo'yamiz. Mana bu usuldan foydalanamiz. Demak, qaranglar, hozir shu texnologiyani, shu usulni sizlarga ko'rsatib beraman. Buning uchun kerak bo'ladi o'tkir chidamli probirka. Mana bu kislotada hosil bo'lishi shart emas, probirka bo'lsa bo'ladi. Xo'p, keyin mana bu plita kerak bo'ladi, elektr plita. Keyin reaktivlardan kerak bo'ladi. Konsentrlangan sulfat kislotasi va osh tuzi kerak bo'ladi. Hozir mana shuni ko'ramiz. Xo'p, oldin biz nima qilmasdan shu reaksiya nordan tuz hosil bo'lishini ko'ramiz, keyin sekin asta qizdiramiz. Chunki qizdirmasak, demak, reaksiyaning tezligi juda sekin boradi. Mana qizdirdik, sekin asta qaynab, mana bitga suvga qo'ydik. Hozir mana pufak chiqarib hosil bo'la boshlaydi. Ana vodorod xlorid hosil bo'yapti. Xlorid kislota hosil bo'yapti, suvga yuttirilyapti. Konsentrlangan xlorid kislota olamiz. Sekin asta mana vodorod xlorid yutilyapti suvga. Plitamiz qizyapti. Sekin asta pufak yutilyapti vodorod xlorid. Ana ko'ryapsizlar, vodorod xlorid yutilyapti. Qancha tez haroratini oshirsak, shuncha tez yakunlanadi. O'chirib turamiz. Endi to'xtatsak ham bo'ladi. Reaksiya juda tez ketdi. Ko'ramiz. Mana xlorid kislotasi hosil bo'ldi. Mana pushti rang hosil bo'ladi. Indikator xlorid kislotasi bilan pushti rang hosil qiladi. Mana xlorid kislotasi hosil bo'ldi. Mana hurmatli o'quvchilar, demak,
laboratoriya sharoitida xlorid kislota olish usulini ko'rdinglar. Mana shu usulda demak laboratoriyada xlorid kislota olamiz. Endi hurmatli o'quvchilar, agar mavzuimiz bo'yicha xulosa qiladigan bo'lsak, bu usul boshqa usullardan afzalligi shundaki, demak oson tushadi, chunki nimaga? Biz elektroliz qilinganda osh tuzini o'shanda hosil bo'lgan xlor bilan vodorodni ishlatdik. Sanoatda ham bu usul ancha oson, chunki xlorid sulfat kislota qimmatbaho bo'lganligi uchun sulfat usulidan foydalanmasdan hozirgi paytda mana shu usuldan sanoatda ham laboratoriyada mana sulfat usulini ko'rsatdim. Hozir ikkita usul bizga ma'lum bo'ldi. Demak, sanoatda kontakt usuli bilan olinmoqda, laboratoriyada osh tuziga, demak, konsentrlangan kislota qo'shib nima olyapmiz? Xlorid kislota olyapmiz. Hurmatli o'quvchilar, bugungi darsimiz shundan iborat edi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.